Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, mana Shahriston nohiyasining bugun mayda chuyda do'koniga qisqacha ma'lumot beramiz. Magazin Shahriston internetida joylashgan, mana suratlarini tashlab qo'ydik, o'shanga qarab ma'lumot olishingiz Shahriston nohiyasining stroy masalalarini qisqacha ma'lumot beramiz. Kamera syomka qildik. Mayda chuyda nima bo'lsa o'sha yerdan topasiz, material nima kerak bo'lsa. Nu shahar narxida qimmat emas, arzon emas, sifatli. Yaxshi material. Mana bu yerda quluplar bor, har xil quluplar, eshiklarga kurchoklar bor. Mana bu arqonlar. Hozirgi sezonga juda kerakli. Nima desangiz topasiz. Hammasidan bor. Bu tomonda mana kraskalar bor, laklar bor. Quruqlarda tur turidan eshiklarga ishlagich. Bu tomonda kraska, lak hammasidan bor. Bu yerda svetilnik, montajni instrumentlar, kraskalar bor, hammasidan bor. Kerakli foydalansa bo'ladi, shaharga sarson bo'lmasa, o'sha yerdan olsangiz bo'ladi. Mana bular 32 somondan bo'lgan. Mana bu 80 somon. O chekidagisi 26 somon. Bu tashqari. O'sha yerdan